Давай, ot, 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 давай, хорош, yaxshi. Keyingi o'yinni bir pastirib o'ynayman. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, bugungi meni yangi videomga xush kelibsiz. Sizlar bilan men, Nayzer. Bugun bizni qishloqqa bank keldi, ya'ni bank qurildi, do'stlar. Tasavvur qilyapsizlarmi? Hatto do'kon bor, yana bitta katta uy bor, дом bor, hatto mana shu bank ham qurildi. Hozir sizlarga yana ko'rsatib beramanda. Voh, bu yerda ham ta'mirlashim kerak. O'tgan videoda bildingiz, bo'ldim. Creeper mana shu uyni portlatib yuborgan edi. Mana bank. Uni yerda suv kerak, menga suv kerak. Bobo, kamonchilar ham jonga tegadi, afzal qildirish qo'ymaydi. Galim ham qayoqqa qarayapti? Mana, mana, do'stlar, ana bank. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisan, Nozir? Yaxshi, rahmat. Nima debdi bu yerda? Ikki kassa, bu bir kassa bo'lsa kerak. U mahovli turibdi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qalaysan, Nozir? Yaxshi. Mana bu yerga hozir kirib ko'ramiz. Bu yerda sandiqlar o'lami? Qo'ydi. Bu kameralar, yashirin kameralar bo'lishi mumkin. Ehtiyot bo'lib yurish kerak, do'stlar. Merda ham bitta borib ko'rish kerak. Keldi почти. Assalomu alaykum, mer. Qalaysan, yaxshimisan, Nozir? Yaxshi, rahmat. Meni chaqirtirmadingizmi? Yo'q, chaqirtirmadim. Mer omon, lekin mo bank yomon zo'r chiqibdi-ya. Zo'r chiqibdi, lekin yomon zo'r chiqibdi. Xo'sh, mer, bitta uyingizni obunachilarimga ko'rsatib beraymi? O'tgan videoda ko'rmadi. O, mayli, zo'r, zo'r. Men ham bir uyim videolarga chiqar ekanda. Ha, videolar chiqadi. Bu yerda o'zining yotoqxonasi. Mana bu yerda mer kuchayib ketgan. Bu yerda ikkinchi qavatda balkon. Merni noto'g'ri qilib qo'yganmiz lekin. Bu yerda ham yotadi. Shu merni uyi. Ha, do'stlar, mer yaqinda uylanadi, to'g'rimi? Voy, aytma. Ha, aytib oldim men. Xo'sh. Akam uyida keyinchi. Men keyin merdagilardan ham xabar olib qo'yishim kerak. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ichkariga kel. Ya, assalomu alaykum dedimda. Kiraveraymi? Kiraveraymi? Ha, kiraver. Qalaysan, Nozir? Yaxshi, o'zichi? Yaxshi. Men chaqirtiruvdingiz. Gaplashgani. Nima gapingiz bor? Hech qanaqa. Nima chaqirtirasiz, boringni? Hatto meram izvasi ustimizdan kulyapti hatto. Bu yer ham mana qo'yib qolibdi-yu. Man uylarga kravat o'rnatib chiqishim kerak hali. Uy. Shu galemlar ham qayoqqa qaraydi ekan? Do'stlar, mana shu video Osh. Ne bo'pti. 30 ta like qilsa, 10 ta obunachi kelsa, yo'q. 20 ta obunachi kelsa, ana shunda bir yo'lni biz ham 4000 ta bo'lib olamiz. 4000 ta bo'laylik, do'stlar. Keyingi videoda biz nima qilishimizni aytinglar. Lekin biz keyingi videoga haliginaqa Alice bilan biz haligi merdini urmoqchimiz, do'stlar. Keyin bankni ham balki. Hoppa. Qoch, qoch, qoch. Otadi. Bitdimi? Xo'sh, do'stlar, shu men mana shu yerda ko'rsataylik. Video olayotgan edim. Aris shahardan kelguncha biz unda nima qilsak bo'ladi? Nima qilaylik, obunachilar? Nima qilaylik? Parkurlar o'ynaymiz. Bo'lmasa unda o'zim parkur qilaman. Bo'pti, obunachilar. Video lekin tez tugayapti-yu. Lekin keyingi video javob 100% javob beraman, 10 minutdan oshiq bo'ladi. Bo'pti, sizlar bilan men Nayzer bo'ldi. Keyingi videolar ko'rishguncha xayr. Obuna va like.